O'zbekistonning tashqi qarzi sur'at bilan o'smoqda. 17.3 milliard O'zbekistonning sof tashqi qarzi 1 yil oldingidan 9.5% ko'p. 2017-ga nisbatan 2.1 milliard dollarga oshgan. Ayni paytda investitsiya oqimi kamaygan. O'tgan yili mamlakatga 624 million xorijiy investitsiya kiritilgan. Bu 2 yil oldingiga nisbatan 3 marta kamdir. Tashqi qarzning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 35.5%dan oshib ketgan. Xo'sh, tashqi qarz nimaning hisobiga o'smoqda? Davlat dasturlarini moliyalash, yangi kreditlarni jalb etish, muddat bo'yicha tashqi qarzlarni to'lash yuklamasi va davlat obligatsiyalarini chiqarish. O'zbekiston islohotlar uchun tashqaridan ko'proq qarz va texnologiyaga muhtoj. Xo'sh, tashqi qarzning ko'payishidan qo'rqish kerakmi? Jahondagi eng ko'p qarzi bor 10 davlatni agarda olib qaraydigan bo'lsak, bu 10 davlat eng rivojlangan davlatlar bo'ladi. Masalan, Amerika Qurolma Shtatlarining qarzi 18-19 trillion dollar, ularni yalpi ichki mahsuloti ham shu 19-20 milliard dollar, ya'ni 100% qarzi bor. Masalan, Britaniyaniki qarzlari 120% yalpi ichki mahsulotiga, Yaponiyaning qarzi 130% o'zining yalpi ichki mahsulotiga nisbatan, ya'ni ularga butun jahondagi 200 ta davlat ularni obligatsiyalarini, suveren obligatsiyalarini sotib oladi de, shu davlatlarni qarz ga pul beradi. Ya'ni shu O'zbekistonni agarda biz ishonib qarzga beradigan davlatlar qatoriga qo'shiladigan bo'lsa, bu ham ko'proq chet ellik investorlar, kreditlar va boshqa qarzlar beradigan, ya'ni ishonchli davlatga aylanadi degan gapni bildiradi. Bu yerda men shu tashqi qarzlarni mantiqiy davom ettirish uchun Qozog'istonni solishtirib ko'raylik. Qozog'istonning yalpi ichki mahsuloti 180 milliard dollar. Shuni yalpi qarzimiz esa 160 milliard dollarga yaqin, ya'ni 85-90% yalpi qarzimiz yetgan. Lekin davlatning qarzi atigi 12 milliard. Davlatning, ya'ni byudjetdan xalqning bo'yniga qo'yiladigan qarzimiz 12 milliard dollar. Ya'ni boyaga biz O'zbekistonning qarzini 17 milliard deydigan bo'lsak, u Qozog'istonda 160 milliard, davlat qarzi O'zbekistonniki 10 milliard. Bo'lsa, Qozog'istonniki 12 milliard. Endi shuni agarda odam boshiga, aholi jon boshiga taqqoslaydigan bo'lsak, Qozog'istonda har bir odam bo'yniga tushadigan 650 dollardan tushyapti qarzi, O'zbekistonniki atiga 300 dollardan tushyapti. Ya'ni butun shu 33 million odamga hali 10 milliardni bo'ladigan bo'lsak 300 dollardan. Ya'ni bu degani, masalan, hali Amerika shaklida rivojlangan davlatlarda bu ko'rsatkich 9000, 10000 dollargacha chiqib ketadi. Shuning uchun bu qarzlardan qo'rqish kerak emas, qaytanga qarzi bergan, qarzga ishonish bergan davlatlar, ya'ni rivojlangan davlat hisoblanadi. Albatta, o'zining imkoniyatiga qarab qarz olish kerak. O'zbekiston iqtisodiyoti yillar davomida yopiq bo'lib kelgan. Iqtisodiy raqamlarni olish imkonsiz edi. Qog'ozda iqtisodiy ko'rsatkichlar yuqori, amalda esa yuqori bo'lgan narsa qashshoqlik va ishsizlik darajasi edi. Mirziyoyevning hokimiyatiga kelish bilan vaziyat o'zgardi. Markaziy bankning siyosati ham.